Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli obunachilar. Bizda paket Damas sotilayotgan ekan, shuni sizlarga qisqacha video qilib taqdim etyapmiz. Xo'p, bu Damasimiz Navoiy viloyati Qiziltepa tumanida Bo'ston maktabining qarshisida turibdi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, telefon nomerlarini, mashinaning egasining telefon nomerlarini ekranni, videoni pastda qoldirib ketamiz, telefon qilib, xo'p, ma'lumot olishingiz mumkin. Xo'p, bu Damasimiz hech qanaqa qo'shimcha jihozlanmagan, ko'rib turganingizdek, mana ichki ko'rinishlari, chiqol poli, hech qanaqa narsa qilinmagan, har doimgidek eski ko'rinishda kelgan Damas. Xo'p, narxlar esa yana yuqorilagan. Damasimizning narxi, xo'p, 115 million so'm deyishayotgan ekan mashinaning egalari. Xo'p, Damasimiz 2023 yil dekabr oyida chiqqan Damas. Xo'p, ko'rib turganingizdek, yangi paketlari joy-joyda turibdi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilib, qo'shimcha ma'lumotlar olishingiz mumkin. Videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Xo'p, keyingi videolarda yanada qiziqarli videolarni qo'yishga chiqarib boramiz. Xo'p, bizni kuzatishda davom eting. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.